Bugun sizlar bilan zamonaviy granulotopatologlar haqida gaplashamiz. Ushbu granulotopatologlarimiz bir vaqtning o'zida ham mukammallikni, ham hashamatni taqdim etadi. Asosan kafe, restoran, biznes sentrlar, sotuv ofislari, sport zallari hamda kutish zallari shiftlarida ishlatiladi. Tashrif buyuruvchilar kayfiyatiga esa ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Showroomimizda granulotopatologlarning piramidali va klassik usullari mavjud. Ularning o'lchamlariga keladigan bo'lsak, o'lchamlari 5 ga 5 dan 25 ga 25 bo'lgan o'lchamlari bizda mavjud. Agar narxlari sizga qiziq bo'lsa, davom etaman. Narxlar esa o'rtadagi o'lchamlarning masofasiga qarab aniqlanadi. Agar o'rtadagi masofa qancha tor bo'lsa, narxlar demak balandroq. Aksincha, o'rtadagi kenglik qancha keng bo'lsa, narxlari shuncha arzonroq bo'ladi. Agar bizning granulotopatologlarimiz narxlari va o'lchamlari haqida yana ham to'liqroq ma'lumot kerak bo'lsa, ushbu raqamlarga murojaat qiling va bizni obuna bo'lib kuzatishda davom eting.